Nama giyiş gerek ya Burkan? Bitti iltimosum var. Kıya hayatımda var. Kıya hiç varsa olup gitsem o zorun ben. Nama? Siz hop diyeyim ben de. Nama? Hop desen bize tamam. Hop. Kelin aka, iltimos. Bilet kımatmaz ku. Kakras 21 Mart'ta kelin aka. Bayram bo'ladi. Har xil ko'chalar bo'ladi aka. Ya salam. Ya. Bu yoqqa kelish anaqangiz biletingizni o'zim olib beraman nahoy. Hey. Nahoy. Oy juma muborak, uzr, boshimni yegib, uzr so'rayman. Kechirim so'rayman. Aka, to'g'risi keling, bitta hayotda ko'ray. Ya. Bir sababini ayting, nega kelgingiz kelmaydi? Bitta sababini ayting, iltimos. Man sen oraya ketgandan keyin yaxshi ko'rib qolaman. Qo'yib yubormoqim kerak. Men hayotda bir qarsa qilmasman. Meni yaxshi ko'radigan. Manga qo'rqib o'ming bo'lsa bo'ldi, teshigi bo'lsa bo'ldi, sichi bo'lsa bo'ldi. Boshqa qiziqtirmaydi. Menda u narsa ham yo'q. Bo'ldi, ketinga. Mana. O'rgan qolaman, nima degan? Qani o'rgan qolganman. Xafasiz? Sizga erisha olmaganimdan, hayotda kuyganimdan ozgina o'zimdan xafa bo'laman, lekin shunisiga ham bir tarafdan yaxshimi deyman-da.